Bu videoda so'nggi eng qiziqarli xabarlar haqida gaplashmoqchiman. Ya'ni Habib Nurmagomedov, Hamzat Chimayev Habib mukasiga, Abu Bakrga javob qaytardi, urushmoqda. Eng qizig'i urushdi va Hamzat Chimayev hamma postini va yozgan gaplarini o'chirib yubordi. Ularning o'rtasida juda ham katta nizo paydo bo'lgan va hammasi eng qizig'i Ramzan Qodirovning efiridan boshlangan. Kechagi videoda gaplashdik bu haqida. Ramzan Qodirovning efirida Hamzat Chimayev Habibni ham sindiramiz kerak bo'lsa yoki yo'q qilamiz degan gapiga Abu Bakr javob qaytargan birinchi bo'lib, "Sen yaqinda biz bilan yurganding, akamiz, ukamiz" deb va birga janglarga, shu umuman musobaqalarga, turnirlarga birga borib yurganding. Endi nima, dushman bo'lib qoldingmi deb unga gap qilgan Abu Bakr Nurmagomedov. Hamzat Chimayev ham javob qaytargan albatta past kelmasdan. "Senlar talpa bilan yurib, urushib yurishasan, ba'zi odamlarda unaqa, bunaqa, xullas, to'g'risi buni tarjima qilib gapirish xohlamayman. Menimcha hamma ko'rdi konfliktni. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, u yerda prosta kak sen oldin yurganding biz bilan yaxshi muomala deding, endi yomon bo'lib qolding Ramzan Qodirov bilan tipa birga bo'lib" degan gaplar shunaqa konflikt bo'lmoqda. Va Hamzat Chimayevning eng qizig'i reytingi umuman endi tomoshabinlar ko'zida tushib ketdi, sababi u realni o'zgargan oldingidan. Любого размажем, короче, без разницы. Надо себя чувствовать уверен, я себя чувствую уверен, поэтому я сказал, любого разобью, побью. И так и буду говорить. Пока что меня не побьют. Пусть любой попробует, я готов. Когда здоров, всегда буду драться. Когда мы не здоровы, это уже дело другое. Все люди, я тоже человек, я тоже болею, у меня бывают травмы, у всех бывает всякое. Но когда все в порядке, я буду драться со всеми, иншаллах. Мне без разницы, весовая, не весовая. Да, Хабиб доказал, все показал. Молодец парень, уважаю, красавчик. Там не надо, я... это спорт перемешивает политику. Men nazarimda do'stlar Hamzat Chimayev keyingi jangini yutkazib qo'yadi, chunki o'zi doim bilasizlar, karillagan odam yutkazadi. Bu show emas, men nazarimda hype emas, bunaqa hype Habibga kerak emas, bunaqa yomon. Eng qizig'i hamma shu narsalarga Habib ham javob qaytarib qo'ygan Instagramida. Albatta, konkretni kimga javob qaytarganini yozmagan, lekin yedirib, tegdirib sekin yozgan. Ot ustiga chiqib, Allohni unutib, otdan tushgandan so'ng Allohni eslab qoladigan bo'lmagin deb Habib Instagramiga post qoldirgan. Bu chiroyli javob o'zicha ko'p ham gapirilmagan, prosta tak shunday chiroyligina yedirilganski bo'lib kelgan gap. Va Hamzat Chimayev do'stlar juda ham ko'p oshiqcha gaplar gapirgan. Masalan, Dog'istonliklar Shvetsiyaga borib, chechenman deb yurishadi deb, xullas millatga tegishli shunaqa gaplar qilgan va hammasini o'chirib yuborgan albatta. Buni tomoshabinlar ham sezgan va daje kommentariyalarda to'g'risi Hamzatga juda ham katta xeyt bo'lmoqda. Sababi bu vaziyatda albatta Hamzat Chimayev noto'g'ri gapirgan, chunki aytib o'tgandek, o'sha Abu Bakr yaqinda birga yurib, brat deb turib, birga suratlarga tushib turib, endi Mercedes sovg'a qilingandan keyin, Ramzan Qodirov bilan birga bo'lgandan keyin bunoqa gaplar gapirmoqda. Albatta, bu g'alati, buni tomoshabinlar ham sezib qolgan, shuning uchun hozir ikkiyuzlamachilikda ayblamoqda. Siz kim tomondasiz? Habibni komandasi yoki Hamzat Chimayev? Habib! Shu orada omad silkasi kommentariyada bo'ladi, kirib yoz faslidagi dahshat janglarga o'sha yerdan tikishingiz mumkin, chunki koeffitsentlar baland va ro'yxatdan o'tsangiz bonusga ega bo'lasiz. Hammalaringizni kutaman. Endi turnir haqida gaplashamiz. Ertaga UFC 262 turniri bo'lib o'tadi 16 may kuni. Ertalab 3:00 biz vaqt bilan bu turnir boshlanadi. Asosiy janglar bilet 5-6 larda boshlanishi kutilmoqda. Toni Ferguson, Darius, Charles Oliveira bilan Michael Chandler, to'g'ri qiziqarli janglar bor. Va 8 yil ichida do'stlar UFC promotioni bonuslarni ko'tardi. Doim bilsangiz kerak, $50,000 edi bonuslar tam. Zo'r nokaut bo'lsa yoki ajoyib jang bo'lsa $50,000 oshiqcha pul berishadi. Hozir esa 75 ga ko'tarilgan. Chunki Toni Ferguson press konferensiyada bu haqida so'ragan, bonusni ko'taringlar, sal ko'proq pul beringlar deb va bunga quloq solib Dana White ko'tardi. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Endi gonorarlarini ko'tarsa menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki Bellator yoki boshqa promotionlar ko'p dahshat pul to'lashib yotibdi, UFC esa
eng zo'r jangchilariga oz pul to'lamoqda. Masalan, Toni Fergusonga yaxshi pul to'lash kerak deb o'ylayman. Chunki uni o'ziga yarasha fan bazasi bor, tomoshabinlari bor. Bizni ajoyib xabarlar shulardan iborat edi. Albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, o'qib chiqamiz. Keyingi xabarlarda ko'rishamiz. Ya'ni ertaga xudo xohlasa janglarni tomosha qilib, hammalarga chao, Ayubxon bo'ldi.